Ha, dadasi? Yo'l bo'lsin. Juma namoziga, jumaga chiqish kerak, namoz o'qish kerak, erkak kishi shunday shunday. Dadasi, bugun payshanba. Masalan qilib, men namoz o'qiyman, sen mishak qila olasanmi? Assalomu alaykum. Qo'shni, assalomu alaykum. Jumagami? Qani, billa billa. Astoydil. Ha, jumaga namozga. Ha, juma yaxshi, namoz yaxshi, lekin bugun payshanba-yu, G'arib aka. So'rading. Payshanba, ha. Ha, endi o'qigimiz kelib qoldi-da. Voy nodon xotin, voy garang, voy ko'rmas. Voy kecha meni aldagan ekansan-da. Dadasi bugun payshanba, dadasi bugun payshanba deb sharmanda bo'ldim qo'shnilarni oldida. ناله کنم نمیشه، خندان بودم همیشه، در تگ دل آزاره، دوان دوان بپیشه. ناله کنم نمیشه، خندان بودم همیشه، چکی چکی باران بین، شتر شتر نمیشه.